Assalomu alaykum, Kenjatoy magazinimiz obunachilari. Kenjatoy magazinimizda yangilikni superi, superini superi umuman. Dunyo mana qaranglar endi. Belanchaga qaranglar. Batareya qo'ysangiz batareyadan ishlaydi, tokdan ishlaydi. Buni ko'pdan maqtab kelyapman belanchakni. Yana zo'r narsani maqtayman, bilasizlar axir. Kenjatoy baribir sizlarga yaxshi ko'rish tavsiya etadi. Nima qaranglar, kalaskiga. Ichine qaranglar. Ikki bolasi qoldi, kengligine qaranglar. 8 balon bu. Nima qaranglar. 8 balonli. Sifati вообще zo'r. Komplekt 5 ходунок i. Bunda vannasi, vanna горшок ham bor bunda. Shezloni, bunda ota karavasi ham bor. Muzika chaladi ota karavasi. Bola uchun nima narsa kerak bo'lsa bor hammasi shuning ichida. 8 narsa komplekt. Buni narxi qiziqdan yana. Kelib Kenjatoy sizlarga narx bo'yicha baribir oldinda ko'rsatib beradi. Mana qaranglar. Bu 2 million 800 ming so'm shu narsalar. Плюс доставка бесплатный. Бесплатный доставка. Ko'rdingizmi komplektni? Zo'ri hamma narsani. Ko'rib kelaverasizlar.